Mene ishontir, kim zo'r? Men. Men shu ishontirishingiz kerak, men sen zo'rsan deyishim kerak. Ishontir. Siz baribir ishonmaysiz. Yaxshi qimirlang yana, bir qimirlang, ko'rsating. Og'ir sizga qiynalayotganingizni ko'rsating. Slabligingizni ko'rsating, ular bilsin. Sizni qiynalayotganingizni ham, qo'rquvingiz borligini ham, hozir yiqilib tushishingizni ham, hamma minuslaringizni ko'rsating. Mazaf qilib ko'rsating. Bular ustingizdan keyin izdivatsiya qilsin. Kim zo'rligini bular kim kulib bilsin. Kim zo'r? Ishonmaydi hech kim sizga. Siz zo'rligingizni ichingizdan, ruhingizdan bilishingiz kerak. Men zo'rman ku deyishingiz kerak. Nimaga yetkazib bera olmayapsiz? Siz shuncha zo'r emasman deyapsiz. Qaltirab ularga ko'rsatyapsiz og'irligingizni. Yuzlaringizni qo'rqib kulyapsiz, baribir ishonmaysiz-ku. Baribir siz menga ishonmaysiz deyapsiz. Nima haqqingiz bor shunaqa deyishga? Uverenni stoykani ololmayapsiz. Mana xuddi siz qilgan ishni qilyapman mana. Men ham xuddi shu oyoq kiyimdaman. Shu qo'lim bor. Kimsingiz? Sherbek. Yetkizing menga Sherbekligingizni. Sherbek. Yetkizing menga. Sherbek. Yetmayapti baland ovozda. Sherbek. Yoring. Sherbek. Ovozingizni yorib tashlang. Sherbek. Yoring ovozingizni. Yoring Sherbek. Yoring. Sherbek. Yana. Sherbek. Tashlang. Sherbek.